ochiqlik va shaffoflik davr talabi ekan, har bir davlat organi hamda tashkiloti keng jamoatchilik oldida hisobot berishi lozim. Surxondaryo viloyati adliya boshqarmasi xalq oldidagi mas'uliyat va hisobotkorlik tuyg'usini to'liq aynigan holda bu yil ham o'zining bir yillik faoliyat haqidagi hisobotini jamoatchilik va ommaviy axborot vositalari e'tiboriga havola etdi. Tadbir Adliya boshqarmasi tomonidan 2023 yilda amalga oshirilgan ishlar, kelgusi rejalar, yo'lga qo'yilishi kutilayotgan yangi loyihalar to'g'risida ommaviy axborot vositalari va jamoatchilikni xabardor qilish, media hamjamiyat bilan yaqin muloqot o'rnatish maqsadida tashkil etildi. Adliya boshqarmasi 2023 yil davomida bir qator yutuqlarga erishdi, xususan qonunchilikka o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish hamda amaliyotda mavjud muammoli holatlarni bartaraf etish yuzasidan 357 ta takliflar ishlab chiqilgan. Kelib tushgan jami 8301 ta murojaatlarning 7559 tasi qonuniy hal etilishi ta'minlangan. Shuningdek, ishonch telefoniga kelib tushgan 705 ta murojaatlarning 691 tasi hal etilgan. Mahalliy davlat hokimiyati organlarining normativ huquqiy tusdagi 174 ta qaror loyihalaridan 135 tasi huquqiy ekspertizadan o'tkazilib, ijobiy xulosa berilgan. Shu bilan birga sudlarga 42 milliard 623 million so'mlik 941 ta da'vo arizalari kiritilgan bo'lib, natijasiga ko'ra 36 milliard so'mlik 880 ta da'vo arizalari qanoatlantirilgan. Matbuot anjumanida ta'kidlanganidek, vakolatli idoralar tomonidan davlat xizmatlari ko'rsatishda qonun buzilishi holatlariga yo'l qo'ymaslik borasida doimiy nazorat o'rnatish choralari ko'rilgan. 2023 yil davomida davlat xizmatini ko'rsatuvchi tashkilotlarda 8915 ta qonun buzilishlari aniqlangan. Boshqarma tomonidan ushbu qonun buzilishlarini bartaraf qilish va kelgusida takrorlanmasligini ta'minlash maqsadida 15 ta taqdimnoma hamda 254 nafar aybdor shaxslarga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan. Mana shu matbuot anjumanida ishtirok etib, biz mana adliya boshqarmasi va tuman shahar bo'limlarining qanday vakolatlari borligini, qanaqa sohalarda amalga oshirayotgan ishlari, mana fuqarolar uchun, aholi uchun manfaat yo'lida qanday ishlar amalga oshirayotganlarini yana bir mana eshitdik. Hamda kelgusida qanday rejalar borligi haqida ham fikrlar yuritildi. Olaversa shaxsan o'zim ham bir nechta savollarimga javob oldim. Albatta bu kabi tadbirlarning ko'plab bo'lishi albatta tadbir ishtirokchilariga, nafaqat tadbir ishtirokchilariga, balki o'sha ijtimoiy tarmoqlarda kuzatuvchilarga, televizor orqali tomosha qilayotganlarga ham aholining huquqiy savodxonligini oshirishda katta xizmat qiladi deb o'ylayman. Yig'ilishda adliya boshqarmasiga o'zlarimizni qiziqtirgan savollarga javoblar oldik. Anjuman qiziqarli bo'lib o'tdi. Biz o'ylaymizki, mana shu anjumandan ko'plab yoshlarimiz o'zlariga kerakli ma'lumotni oldilar. Anjuman doirasida boshqarma bo'lim boshliqlari o'z yo'nalishlari bo'yicha axborotlarni berib o'tgach, savol-javob tarzidagi muloqot bo'lib o'tdi. Unda mas'ullar jurnalist va blogerlarni qiziqtirgan savollarga atroflicha javob qaytardilar.